joriy yilning yigirma uchinchi aprel kuni viloyat ichki ishlar boshqarmasi terrorizm va ekstremizmga qarshi kurashish boshqarmasi odam savdosiga qarshi kurashish bo'limi xodimlari jizzax shahrining ittifoq mahallasidagi ko'p qavatli uy xonadonlaridan birida fohishaxona faoliyat ko'rsatayotganligini aniqladilar soha vakillari tungi soat yigirma uchlar atrofida mazkur turar joyda sharof rashidov tumani ziyokor mahallasida yashovchi bir ming to'qqiz yuz to'qson to'rtinchi yilda tug'ilgan va shu tumanning saroylik mahallasida istiqomat qiluvchi bir ming to'qqiz yuz to'qson to'qqizinchi yilda tug'ilgan fuqarolarni jizzax shahri ittifoq mahallasida yashovchi bir ming to'qqiz yuz to'qson birinchi yilda tug'ilgan turmushidan ajrashgan ayol bilan yaqin munosabatga kirishgan vaqtda ushladilar shuningdek fohishaxonada jizzax viloyati baxmal tumani o'smat shaharchasida ro'yxatda turgan turmushdan ajrashgan bir ming to'qqiz yuz to'qson beshinchi yilda tug'ilgan hamda farg'ona viloyatining dang'ara tumanida ro'yxatda turgan turmushga chiqmagan ikki ming ikki va ikki ming uchinchi yillarda tug'ilgan opa singillar ham bo'lgan opa singillarning huquq tartibot idoralari vakillariga bergan ko'rsatmasida aytilishicha sharof rashidov tumani toqchilik mahallasida yashovchi turmushdan ajrashgan bir ming to'qqiz yuz sakson ikkinchi yilda tug'ilgan uy bekasi ularni qo'rqitish yo'li bilan fohishalik qilishga majburlab kelgan o'tkazilgan surishtiruvlar natijasida ma'lum bo'ldiki qo'shmachi zo'ravonlik bilan ushlab turgan qo'l ostidagi ayollarni muntazam urib haqoratlagan agarda fohishalik qilishdan bosh tortsa oila a'zolari va mahalladoshlariga qilmishlari to'g'risida xabar berishini aytib bosim o'tkazib kelgan ayollarning xizmatini yuz ming so'mdan baholab kelgan shuningdek u mijoz topish hamda ayollarni buyurtma asosida yetkazish bilan ham shug'ullangan aytgancha ayblanuvchi ish topib berishni va'da qilib ayollarni aldash yo'li bilan chaqirib olgan holat yuzasidan o'zbekiston respublikasi jinoyat kodeksining bir yuz o'ttiz beshinchi moddasi ikkinchi qismi b bandi bilan jinoyat ishi qo'zg'atilgan hayosizlikka esh bunday qilmishlar hamisha har qanday jamiyatda qoralangan qolaversa koronavirus atalmish davosi topilmagan yuqumli dard insoniyatga tahdid solib turgan bir paytda bu kabi jinoyatlarni sodir etayotganlarni aslo kechirib bo'lmaydi yana shu narsa aniqki faxshni daromad manbai deb bilganlar uchun muqaddas ramazon oyi hech qanday ma'noga ega emas